Narsani bilmaslik qaysidir ma'noda sizlarga begona emasmi, eshitib kelinyaptimi? O'zi qaror, qonunlar bilan tanishtirasizlar, to'g'rimi? Maktab va maktabgacha ta'lim yo'nalishlari. 236. Huquq o'qituvchisi kim? Tarix va huquq o'qituvchisi. 236. 236 yo'q bu yerda. Aytib bering unda. Bu ham shuni davomi. Hop, 246 birinchi chiqqan edi. 236 uni to'ldiruvchi. Sizlar o'tgan yili Masalan, o'sha darslarda o'tishda o'sha yomon usullar. Maktabda kameralashtirilgan hamma joyi, hamma sinflar. O'zini o'zi tahlil qilish. Onlayn tartibda. Axborotlar. Onlayn tartibda tahlil qilishimiz. O'tgansiz, lekin siz darsga qatnashmagan bo'lishingiz mumkin. Unda nimaga anaqa qilmayapsiz, ustoz? U esdan bitta narsa, ustozlar, men yana qaytarib aytaman, sizlarni bilimlaringizda hech kimni shak shubhasi yo'q. Assalomu alaykum. 9 fevral 2026 yil. 8 maktabga ijtimoiy fanlardan klass jarayonini tahlil qilishga keldik. Buyruqlarigacha bo'lsin. Молодец, zo'r, zo'r tashkil qilibsiz.